خواب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته qadrli ustozlar sizlar bilan ko'rishib turganimizga xursandmiz. Bugun 3-chi para ekan sizlar bilan suhbatimiz. Mavzu o'zi erkin mavzuda. Erkinroq bir suhbatlashish rejamiz bor edi. Ikkita kursda ham savol-javoblar, ya'ni dolzarb masalalar to'g'risida bugungi kunda eng qaynab turgan masalalarni o'rtoqlashsak, Farg'onada qanday holat, vaziyat, ko'proq nimadan savollar tushyapti. Buni masalasini bilishimizga manfaati bizda ham o'sha narsalarni jamlab, asosan muammo nimada? Yutuqlarimiz qayerda? Yutuq o'zimizniki, alhamdulillah, lekin muammolarning yechimiga qanday yondashish kerak? O'sha masalalarda o'rtoqlashsak. Savollar bo'lsa, takliflar bo'lsa, kimda nima gap bor? Ha, uni ham ikkita oldingi suhbatda ham aytdik, doim aytib kelyapmiz. Haligi bir inson ya'ni yaxshi gumonni qidirsa topadi-yu, yomon gumon xohlagan hech qachon yaxshilik topmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga nisbatan tanqid nazari bilan qaragani uchun 1400 yildan birin iymon keltirmay doim xato qidirganlar bor. Biz o'zimizni u zotni o'rniga qo'ymaymiz-u, lekin ibrat o'sha kishidan olamiz. Bu masala o'zi maqsadli masala edi, ya'ni maqsadimiz bor edi. Imomlar haqida, hojilar haqida, dindorlar haqida salbiy gap ko'payib ketganligi uchun Farg'onadan ham ba'zilar gapirdi. Bittasi sizni ovozingizga o'xshatdim, siz emas edi? Bir kishi o'sha, keyin boshqalar ham gapirdi. Xullas qarasak to'xtamayapti. Borgan sari tug'yon, borgan sari g'alayon bo'lyapti. Keyin men qasdan keskin gapirdim. Keskin, qattiq gapirdim. Gapirganda ham hech kim buyurtmasi yo'q menga. Menga hech kim ya'ni zakaz bermaydi, zakazga ish qilmayman. Dinim bu meni. Men dinimni buyrug'ini qilaman. Vazifamiz shu, biz hammamiz ishimiz shu bo'lish kerak o'zi. Lekin juda katta rezonans berdi. Rezonans ko'rdinglar. O'zbekiston faqat shu haqida gapirdi. Hatto dushmanlarimizni, dushman deganda biz shaxsiy dushman emas, aqida masalasidagi salafiylar, hizbiylar, alaykum assalom. Bir qancha jamoatlar bu masalalarda bosh aylanib qoldi. Haqni gapira olmaydi deyatdi, haq gapirib turibdi. Ichkarida bunaqa narsa yo'q deyotdi, bo'lib turibdi. Qamavorada deyatdi, hech kim indamayapti. Bu juda katta musulmonlarga juda katta yutuq bo'ldi u. Men yana bitta narsani kuzatdim-da, avval 2 marta shunga o'xshagan boshimda gap o'tgan. Bir otarchini ko'chada urib qo'yganman. Johillik qilib endi. Bezorlik qilib. Urganda ham qattiq urganman. Tezoblik, bezorlik ham, mayli. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni bu hadislari dalil emas deydigan bola endi. Lekin u janjal boshqa narsadan chiqqan. O'sha paytda menga nisbatan, ya'ni janjal diniy motiv bilan bo'ldi degan gapni ko'paytirib, ko'pirtirishyapti atrof. Xossatan ozodlik menga chiqyapti. Shu masalani olib chiqaylik, shu masalani anaqa qilaylik. Maqsad nima? Meni pachchagimni chiqarib olish maqsad. Informatsion bomba ostiga tashlab olish. Mana diniy radikalizm O'zbekistonda abrorni misolida. Sallov xola shunaqa ketadi, xo'p desam. Yo'q dedim men, bu masalani olib chiqmalaring, bu diniy motiv emas bu. Onamni haqorat qildi, erkak bo'lib borib urib pachag'ini chiqardim. Yana so'ksa yana uraman dedim. Bu erkak kishining ishi, buni diniy bir motiv emas bu. Darrov sivilizatsiya markaziga ariza yozdim, o'sha yerda ishlardim. Markazga gap tegizmaslik uchun. Ustozlarning maslahati bilan. Chunki u diniy motivga aylantiryapti. 5 ta instansiyaga ariza yozgan u. Terpiylar. Orqamdan kelib qornimga tepdim degan. Odamni orqasidan kelib qorniga tepib bo'lmaydi. Keyin u masxada qolib ketdi u bola. Otarchilarning qorni orqada joylashgan bo'ladi deb.
Bu gaplar o'tdi. O'sha paytlarda ozodlik chiqdi menga. Lekin mana bu masalada mana aytayotganim rezonans 99% odam bizni qo'llab-quvvatlayapti. Yana ozodlik chiqib bunda intervyu olsa millionlagan odamning ichida men PR bo'lib ketaman. Ularni nazdida menga kerak emas o'zi. Ozodlik jim. Xiyonatni ko'ryapsizmi? Jim. Indamay turibdi. Dunyoni odat to'ntarib ketdi O'zbekistonda. Qayoqqa borsam meni ovozim. Biz samolyot anaqada poyezdda kelyapmiz. Qarshida edik bu paytda. Poyezdda o'zimni ovozim eshitilyapti hamma joydan. Hamma bir-biriga telegram tashayapti. Mavzu faqat shu. Endi 3 ta 4 ta blogerlar bor. Blogerlar birortasi bu mavzuni ko'targani yo'q. Nima uchun? PR bo'lib qolmaslik uchun. Bulardagi noxolislikni ko'ring-da. Bu yerda din haqida gap ketyapti. Inson, sen musulmonsan. Dining haqida gap ketyapti. Yoz biramiz. Ana uni qamab qo'yibdi. Mundoq bo'pti, palonchi kasal bo'lib qopti, shunaqa postlar. O'sha musannab atham deganlar ham shu. Noxolisligini basharasini ochib ko'rsatdi. Boshqa mavzu bo'lsa, boshqa mavzu bo'lsa. Maqola qilib yozadi, maqola qilib. Keyin nima bo'ldi? Bir kun kutdim, Yunus Usmonova chiqdi yana. Chiqib sudga beraman, qarasin, parasin qilishdi. Men aytdim, kechirim so'ramayman. Men chunki dinim haqida gapirdim. Qana qilib, yo dinim xato ekan deyman. Kechirim so'ramayman. To'xtatadi ishini. Din haqida gapirish to'xtatadi, keyin o'ylab ko'raman. O'sha suhbatda ham aytganman 22 minutda. 20 aytganman, dinini to'xtat, din haqida gapni to'xtatsa bo'ldi. Keyin turmush o'rtog'i bor ekan. Mansur degan bola 76-yil mana teng ekan. Ha. U ham tavfiq bo'ldi-da, Allohning tavfiqi. Biz dunyoda tasodif yo'q. Ko'ndi biz. Allohning tavfiqi bo'ladi har doim. Dini idoraga ko'pincha kirmayotgandim. Mahatga boraman, sivilizatsiyaga o'zim ishimni qilib yuraman. O'sha kuni nima bo'ldiki, dini idoraga kirdim. Ayfxon domla ustozimiz bor, o'sha kishini ko'rgani kirib, kirsam bu kishi ketgan ekan. Kirdim-u chiqdim keyin. Chiqib stoyankasi bor. Stoyankada kirsam bitta mashina kirib keldi. Men chiqib ketyapman mashinada. Endi chiqib mashinaga o'tiryapman, bitta mashina kirib keldi. Kirib o'tdan 3 ta soqollik barzangi bolalar tushdi. "Ey Abror aka, sizni topdik" dedi. "Endi men o'rganib qoldim. 2 kunda ko'chada hamma taniyapti meni. Fotomodel bo'lib ketdim. Hamma selfie tushadi men bilan." Buni ham o'sha deb o'ylayapman. Keyin keldi, so'rashdi-da, keyin "Men" dedi, "Yulduz Usmonovani eri bo'laman" dedi. Ha yaxshi dedim. Ular o'sha meni qidirib kelgan ekan. U ham aytayapti keyin. Qattadir boshqa joyga o'tish kerak bo'lgan. Xullas shu minut to'g'ri kelganda men chiqib ketsam meni topa olmaydi shu bola. Ketdim. Mana shunda ro'baro kelyapti. Allohning hikmati bu ham. Keyin o'rtada tikka turgan joyda ozgina gap otishdik. Men dedim, gapimdan qaytmayman dedim. Idoraga kirib gaplashaylik. Men idoraning nomidan gapirmadim bu gapni dedim. Shaxsan Abror Muxtor Ali, men gapimga javob beraman. Qatta bo'lsa javob beraman dedim. Qatta gaplashamiz. Bizni ofisga boraylik dedi, bormayman ofisga dedim. Chunki men boshqa liboy joyda, xolis joyda gaplashaman dedim. Keyin undan tashqari dedim, siz Yulduz Usmonovani turmush o'rtog'imisiz? Ha. Ayolingizga gapingiz o'tadimi dedim. Birinchi. Agar o'tsa gaplashaylik. Ayolingizga gapingiz o'tsa gaplashayin siz bilan dedim. Bo'lmasa gapirmayman dedim. Men chunki sizga emas, unga gapirganman dedim. Desam gapim o'tadi dedi. Mening gapimni qiladi u dedi. Bo'lmasa o'tiring, ket dedim. Ofisimiz yaqinda bizga ham. O'zimizni ofisga olib kirdik. O'tirib gaplashdik. U bola yaxshi, ajoyib bola ekan. Ya'ni namozxon, ibodatli, shariatni tanigan, dinni bilgan bola. Ya'ni uni qilayotgan amallari. Va alaykum assalom. Siz ustoz, doim pasport tizimi bilasiz. Uni boshqa qiladigan ishlari bilan hisob kitobini Allohning o'zi qiladi. Men uni taftish qilmayman. Chunki meni ham hisob kitobim men bilan. Buni sizlar ahli ilmsizlar bilasizlar. Keyin aytdi menga, "Abror aka" dedi, "Yulduz atrofida" dedi, "provokatorlar yig'ilib olgan" dedi. "Mana shunaqangi PR bo'lsa, janjal bo'lsa, uryuqit bo'lsa, mana shundan pul ishlaydi o'tirib" dedi. "O Yulduz pul topsa" dedi, "shuni puli, menga bir tiyin puli kerak emas Yulduz" dedi. Meni o'zimni bizneslarim bor, gasnissalarim bor, qancha sharoitlarim, Turkiyada uylarim bor. Shu yoqqa kelib yasha Turkiyaga desam, yo'q, O'zbekiston vatanim, o'sha yerda yashayman, shu yerga kelib olgan deyapti. Men buni deyapti, shu dinga moyil bo'lishligi, shariatni bilishligini tarafdoriman. Namozini o'qiyapti hozir, boshqa ancha gapi gapirdi. Men buni tashab keta olmayman deyapti. Tashab ketsam hozir buni atrofida shaqol ko'p deyapti. Men bunga va'da berganman. Eng og'ir kunida oldan chiqqanman. Bu endi
o'rtamizdagi gaplarida men undan ham iltimos qilib so'rab aytdim, ba'zi so'raganda javob berishlik uchun. Javob berib aytyapman. Ya'ni ularni o'rtadagi erkakcha gap, ya'ni men erkakman, erkak bilan gaplashyapman. U menga aytdi, men dedi to'xtataman dedi. Borib dindan gapirishligini to'xtataman. Siz faqat shundan keyin uzr so'rab qo'ya olasiz dedi. So'rayman dedim. Muammo yo'q. Meni maqsadim qahramon bo'lish emas. Meni maqsadim o'sha vaziyatni to'g'ri tomonga o'tkazish. Imomlarni bo'ldi qilinglar haqorat qilishi. Imomlar bu yetadi. Shuncha boshiga musibat kelgani. Jam musibat demaydi-ku, hamma og'irlik imom boshiga. Kim bo'lsa imomni so'kaveradi. Imomni himoya qiladigan yo'q. O'shan gapirdim dedim. Hozir ham gapiraman. Agar yana qaytarsa yana gapiraman dedim. Men gapimdan qaytganim yo'q. O'sha otarchi haqidagi gapim o'sha gap. Qaytgan gapim yo'q. Men undan qaytganim yo'q. U dinimi gapi, shariatimi gapi. Lekin shaxsiy qo'polligim uchun uzr so'rab qo'yaman, muammo yo'q. Bo'ldi dedi, chiqib ketdi, telefonini berdi, ketdi. Ozgina muddat o'tdi, keyin diniy qo'mitaga olib borishgan. Menimcha u yerda o'zimizni Hazrat muftiyni zamlari Xomidjon aka, Nuriddin domla, keyin diniy qo'mitaning raisi zamlari ko'rishib, o'tirishib tushuntirishgan. Nuriddin domla fatvoni tushuntirganlar unga. Fatvo, men fatvo bermadim deganda, fatvo beryapsiz degan. Sizga diniy savol beryapti, ha, siz javob beryapsizlar, shu fatvo shu. To'g'ri-da, fatvo-da shu. Desa, men bilmayapman degan. Keyin menga ma'lum bo'lyapti, u Mansur ham aytayapti. Yulduz Usmonova diniy faoliyatda yurgan odamlarni ajrata olmaydi. Imom deganda atrofidagi jinkashlarni aytgan u. Atrofida jinkash, dam soladiganlarni keladi-yu, qo'liga pul uchun yurganlar bor, bilasizlar ularni. Bu eng katta muammo shular ham. Ular imomlarni nomidan borib olib, dam solib pulini olib, $50 bersa $100 berasan qilib janjallashib, imomlarni nomini qaroatlik qilib qo'ygan. U imom deganda jinkashlarni gapirgan o'zi. Bular hammasi pul uchun yuradi deganda jinkashlar atrofida shu. Yoki birorta imom bilan kirib gaplashganmi? Yo'q. Mana shunaqa vaziyat. Keyin unga tushuntirishgan. Yo'q, asli bu diniy idora bilan diniy qo'mitani ham bilmas ekan ular. Bu diniy qo'mita, buni diniy idora deyishgan. Tushuntirishgan, oxiri tushungan, bo'pti degan. Men degan chiqib uzr so'rayman degan. Qaytib din masalasida savol tushsa, sizlarga va alaykum assalom. Din masalasida diniy idoraga va alaykum assalom. Yo'naltiraman degan. Va va'dasida turdi. Keyin menga o'sha diniy qo'mitadan chiqqan zohati Nuriddin domla qozi, tirik u kishi telefon qildilar. Qordomlar, biz gaplashdik, shunaqa shunaqa vaziyat bo'ldi. Lekin biz hech qachon sizga bosim o'tkazmadik, o'tkazmaymiz. Menga bosim o'tkazmadi hech kim, hech bitta rahbariyat. Diniy soha bo'yicha meni boshimda turgan muftiyat bo'lsin, mahat bo'lsin, sivilizatsiya markazi, hech kim menga nimaga bu ishni qilding, kechirim so'raysan degani yo'q. Gapirganimda ham gapir demagan hech kim. Shaxsiy tashabbus bilan gapirganman. Keyin haligi gap, erkakcha va'da bor. Mansur borib ayolini to'xtatdi, va'da berdi, va'dani ustidan chiqdi. Men ham chiqib erkakcha va'damni ustidan chiqdim. Chiqdim, aytdimki, qo'polligim uchun uzr so'rayman. O'sha yerda qayta-qayta ta'kidladim. Dinim uchun men qaytmayman orqaga dedim. Dinim uchun gapim gap. Lekin qo'pollik qildim to'ppa-to'g'ri. Men ijtihod qildim, ya'ni qo'pol gapirmasam bu gap yetib olmaydi. Chunki falon gaplar bo'ldi. Gapirdim, lekin o'sha qo'polligim uchun uzr so'rayman. Va'daga va'da. Al muslimuna ala shurutihim. Endi bundan kim manfaatdor? Birinchi gapirganimizda ham qo'pol gapiribdi deganlar hizbiylar edi. Keyin ham otarchidan uzr so'radi degan hizbiylar bo'ldi. Lekin o'sha hizbiylar o'zi va'daga vafo qilmaydi. Ularning, o'sha hizbiylarning Mahmud Abdulmo'min degani yulduzchalik emas. Va'daga berib, va'daga vafo qilishlikda. Yulduz undan afzal bo'lib chiqdi mening tajribamda. Chunki Mahmud menga va'da bergan. Aytganki, xalifalik masalasida Qur'on, sunnat, salaf ummatni fahmi bilan men ahli sunna tomonidan chiqaman, u hizbiylar tomonidan chiqadi, bahs qilamiz degan. Jonli. Birinchi bahsda 3 soat bahsda Dorul Islom bilan Dorul Kufrni farqiga borgani yo'q. Dor bilan davlatni farqiga borgani yo'q. Manot bilan illatni farqiga borgani yo'q 3 soat suhbatda. Yana ular juda xiyla qilgan o'sha suhbatda.
suhbatni programmasini biz tuzishimiz kerak edi. Biz juda chiroyli, sifatli qilib hammaga taqdim qilishimiz kerak edi. Ular qilgani yo'q. Ular o'zlarini programmasiga bizni taklif qildi. Biz bordik, uni maydoniga kirib bahs qildik. O'sha bahsdan keyin u mazasi qochib qoldi. Turli xil xiylalarni qildi, bizni joyimizni aniqlabdi, undan-bunda. Bizga nima kerak bor uni? O'zbekistonga nima kerak bor uni? Bir tiyinga qimmat odam. Bir tiyinga qimmat odam nima kerak bor uni? O'zini PR qilish uchun atrofidagilarga O'zbekiston meni qidirib yuribdi. Hizbiylarda shunaqa fikri bor. O'zi qamoqda o'tiribdi, ertalab qo'lda sigaret, bir kishi o'rtoqlarimga aytdi, Azamxon domlari. Qo'lda sigaret chiqib aytarkanki, bugun oq uyda biz haqimizda gap bo'pti. Amerikaning oq uyida bu Hizbiy haqida gap bo'lganmish. O'zini sun'iy ishiradi bular. Mahmud ham shu. Oq uy sen nima qiladi seni? Sen o'zing namozingga, tahoratingga imkon topolmay turibsan kimi. Sen haqing nima gapiradi seni? Mana shunaqa qilib ishirib, odamlarni aldab olib kelgan. Mana Mahmud mendan va'da berdi, chiqqani yo'q. Keyin aytdi uni atrofidagi shotirlari. Mahmuddan ham uzr so'rang dedi. So'rayman. Yulduzga o'xshab va'dasiga amal qilsin. So'rayman. Muammo yo'q. Qattiq gapiraman, to'g'ri. Meni bu tabiatimdir, xatoyim, kamchiligimdir. Lekin shariat ro'baro kelganda eyvalloh deymiz, boshimizni ustiga. Shariatni qilichi barmoqni ortmaydi. Shariat to'g'ri joydan kesadi. Shuning uchun shariatga amal qilaman desa, dinni bilmadimi gapirmasin, to'g'rimi domla? Dunyoning eng katta buzg'unchisi dinni bilmagandan kelib chiqqan. Birinchi xavorijlarning kelib chiqishligi dinni bilmaslikdan bo'lgan. Matnlarni noto'g'ri tushunishlikdan bo'lgan. Inil hukmu illa lillahni Hazrati Ali'ning tasarrufiga qarshi ishlatishgan. Hazrati Ali Qur'onni bilmaydimi? Ali dek zota radhiyallohu anhu. Qur'onni biladi, oyatni biladi, atrofida qancha sahobalar bor, Ibn Abbos dek zotlar bor-a? Sen xato qilding deyishgan. Ha bu Mahmudlar ham shuda. Mahmudlar o'sha Abdurrahmon ibn Muljamni bugungi kundagi eng kichkina lichinkalari. Boshqa hech narsa emas, dinni tushunmaydi, shariatni yaxshi bilmaydi, bitta matnni to'g'ri o'qiy olmaydi. Lekin odamlarga diniy profil ko'rinib zahar tarqatib yotibdi. Masala shu, ya'ni o'sha bilan tugadi. Endi bular nimani xohlayotdi? Ko'pchilik, masalan, ko'pchilik nimaga kechirim so'radingiz deyapti. Nima shariatda qayerda bor? Men boshida ham aytdim suhbatda. Mening gapim shariat gapi. Agar zid bo'lsa aytinglar. Qaytaman orqamga. Shariatga zid bo'lmagandan keyin ko'chani ham otarchiligingga ham tupurdim dedim men o'sha yerda. Men shariatni gapini qilaman. Shariatim aytdi, mana shu narsaga harom ekanligini aytdi dedi. Aytdim. To'xtadimi? Uzr so'rashlikni ham shariatim aytibdi. Qo'polliging uchun uzr so'rab qo'yaver, zarari yo'q. Payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallam Hudaybiyya g'azotida juda katta narsalarni berganlar fath uchun. Juda katta narsalarni. Imzoni bilasan 10 ta narsa bor edi. Abu Jandal imzo qo'yilgan zahoti kelgan zanjirlarni sudrab. Imzoda nima bor edi? Mushriklar tomonidan kimdir musulmon bo'lib qochib kelsa musulmonlarning safiga uni ushlab qaytib berasizlar. Lekin sizlardan kimdir kofir bo'lib qochib ketsa uni biz bermaymiz. Haqiqatda kofir bo'lib qochib ketsa uni musulmonlarga keragi yo'q. Lekin musulmon qochib kelsa bu yoqqa shart buziladi. Bu foyda bergan keyinchalik shu. Bilamiz-a tarixini. Shu mana shu foyda bergan shu band. Payg'ambar alayhissalom Abu Jandalga aytganlarki sabr qil deganlar. Shartnomaga imzo qo'ydim men deganlar. Sabr qil. Men musulmon bo'ldim axir deganda sabr deganlar. Hazrat Umar qilich tutganlar Abu Jandalga. Abu Jandal, Abu Jandal deganlar qilich bilan sol debdi, olib ketayotgan odamni. Lekin Abu Jandal keyinchalik borib yana qochib musulmonlarga qaytib kelsa, yana qaytib beradi, shartnoma bor. Toqqa borib o'sha tijorat yo'liga alohida joy qilib kofirlarning mazasini qochirgan. Kofirlar, mushriklar o'zi kelib iltimos qilgan, shu bandni yo'q qilaylik endi deb. Sizlardan bizdan qochib kelgan sizlarga ketaversin deyishgan. Shariat mana shunaqa ekanda. Shariatda biz bilmagan narsa biz zarar degan narsa foyda. Ya'ni bu joyda ta'viz berish, ya'ni bir narsani kechish, voz kechish
Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yaxshi ko'rgan narsamizga erishish uchun bir narsani voz kechishlik bormi shariatda? Bor. Meni so'ksang so'kavur, dinim g'alaba qozondi meni. Bir odam to'xtadi. Meni vazifam shu edi, bo'ldi. Alhamdulillahi robbil alamin, bu bir nusratda ko'rinishi men uchun. Xohlagan xohlagandek ta'rif tafsir qilaversin, lekin to'xtadi, odam va'da berdi, to'xtadi. Endi dindan gapirmayapti, tamam. Kursa tug'ilgan ekanda, ular. Ha, kunlik dastur edi, dastur. Kunda chiqardi. Har kuni Instagramda diniy savol-javoblar. To'xtadi, alhamdulillah. Boshqalar o'sha xohladiki, bir tomondan kelib, kimdir menga urib ketsa, men keyin odam to'plab borib, uni pachag'ini chiqarib yorsam, o'rtada kimdir balnisaga tushsa, kimdir otib ketsa, kimdir sotib ketsa, serial davom etsa. Mazza qilib tomosha qilib o'tirishsa. Ha, bu endi bundan buyog'i nima bo'lardi? Nafs bo'lardi. Bunda qahramonlikni xohlash bo'lardi. Menga qahramonlik kerak emas. Men qo'rqaman qiyomat kunida so'rovdan, sen odamlarni tili uchun qilgansan deyishlikdan. Qildim, hech kimdan so'ramasdan qildim. Shaxsiy tashabbusim dedim. Uzr so'radim, hech kimdan majbur bo'lmasdan so'radim. Shart va'daga berdim, amal qildim. Endi buni hizbiy xohlagandek yuz o'zi biladi. Boshqacha xohlaganini gapirsa o'zi biladi. Hozir bular bilan juda yaxshiman. Ya'ni Mansur deyarli haftada 1-2 marta men bilan yozishib turibdi. Hozir umraga ketishdi yana. Ketyapti umraga. Ya'ni dinga bo'lgan muhabbati, shariatga bo'lgan qiziqishi. Alhamdulillah. Maqsad inshaalloh. Bugun bizning izohda yozdim-ku, ona to'g'rilaganlar. Biz ishimiz dozan nima, jannatni ko'paytirish. Ya'ni shuda. Qirolda turganimiz, bitta borishmiz, to'g'ri. Abdulmo'min oradan o'tib bo'lgandan keyin bir soatli bahsdan keyin darrov men sizga chiqishdi. Sizning ta'siringiz bormi? O'shuna qilib ishlar ekanda, o'zini uni nima qilamiz biz? Nima qilamiz uni? Mubosh rahmat kamroq U kishini sal o'sha mazalari bo'lmadi shekilli Facebookdan ketdilar. U kishi yana Iroqlar o'shining bir sabab bormi, chiqib so'radi. O'sha ilmiy ishda ham qilyaptilar menimcha. Lekin yaxshilar. Yana nima gaplar? Telefonda kamayib qoldi. Jang maydonlaridan telefonda kamayib qoldi. Ha, bor, bor, 5-6 ta bor u. Endi anaqa qilib turibmiz. Juda ba'zilari endi ochiq oydin qiladi gaplashadi, haqorat qilyapti. Endi ularning haqoratini qo'yishlik madaniyatga ham to'g'ri kelmaydi deb turibmiz endi. Bahs yo'q. Oyat tushunmaydi, hadis tushunmaydi. Endi o'tgan narigi darslarda gapirdik. Ko'p men jonli efirda ham raddiyalarni ko'p aytayapman. Hozir sizlarda tarqamaganmi Yusuf Davron deganda suhbati? Xabardor bo'lib qo'yish kerak. Sizlar endi millatni peshvo ziyoli insonsizlar. Qattan bilmadim. Qirg'izistondan deyapti. Ko'pchilik hozir Qirg'izistondan chiqaryapti ko'p gaplarni. Yusuf Davron degani chiqqan. Salafiylarni o'sha eng qotmadromi. Doktorski yoqlagan Madinada. Doktorlik ishi aqida masalasida. Ash'ariy va Maturidiylarning aqidalarida usuliy farqlar qilib doktorski qilgan. Endi hayron qoldim shu balanda, shunga doktorski berishdi ya'ni. Yoshini bilmadim lekin bir matnni o'qiyapti. Hamda shuni siz bilan bir tahlil qilaylik. Sizda ham ancha suldan ana qaraysiz bor, ustozlar ham o'tirishibdi. Narigi darsda ham yozdim buni. Bu yaxshi yozmaydimi deyman? Yozdim. Ko'rinmayapti. Urdatun litta'wilat
Hop. Amin güçlüğe zor mesela. Hı hı. Günlerde daha uzun şeyler. Bu Aş'arilerin matni. Aş'arilerden benimçe ya İmam Cüveyni'nin matnları ya ki Amadi'nin matnları. Hadi isimde yok. Lekin bu matn umumi manada, türlü görünüşte her türde kiradı. Bu kaide bu. Bu Aş'ari ve Maturidilerin kaidesi. Yusuf Davron 6'da ders tarqatgan. Telegram kanallarda tarqagan. Buni eshitayotganlar bor. Va eshitayotgan auditoriyaning bu matnlarni eshitib tushunishligi mutlaqo ehtimoldan uzoq. Tushunmaydi atrofdagilar. Faqat u o'qib aytayaptiki, "Al-zawahirul lati hiya urdatun lit-tawilat la yasughul istidlalu biha fil qat'iyat." Mana ash'arilarning matni deb shu matnni o'qiganda ash'arilarni aqida matnlarida Qur'on sunnat dalil bo'lmaydi deb tarjima qilyapti. Ko'rdingmi? Mana shu imish, mana shu imish. Mana shu matnmish. Qat'iy bo'lgan aqida masalalarimizda Qur'on sunnat Ash'ariy Maturidilarda dalil emasmish. Mana shuni tarjima qilyapti. Buni qaysinga muqobil qilyapti? Mavzu shu. 6ta darsning mavzusi boshlanishi shu. Aytganki Ash'ari va Maturidilarning Imom Buxoriy aqidasi bilan farqlari. Mavzuni qarang. Bu mavzuni tanlanishligidan ko'zlangan maqsad Imom Buxoriyning rahimahulloh orqalariga berkinib olib, Maturidiy Ash'arilarni adashganga chiqarish. Maqsad shu. Doktorski ishi shuning ustiga qurilgan. Saudiya bunga beradi-da, chunki Maturidiyni yomonlasa bo'ldi ularga. Aqidada bizda 3 ta mazhab bor o'zi aslida. 2 ta mazhab mu'tabar, ko'p yoyilgan, 1 ta mazhab bu ma'lum Hijoz atroflarida bor, lekin o'sha mazhabni ham e'tibori bor. Uni hadis ilmi ulamolari, muhaddislar aqidasi deyiladi. Ahmad ibn Hanbal rahimahullohga nisbat beriladi. To'g'rimi? To'g'ri. Keyingi 2 ta mazhab qaysi? Ash'ariy va Maturidiy aqidalari. Bularda farq nimada desa, ta'vilda farq bor. Muhaddislar aytadiki, mutlaq ta'vil yo'q deydi. Ta'vil qilmaymiz. Hammasini bilay kayf iymon keltiramiz deydi. Isbot qilamiz, kayfiyatsiz iymon keltiramiz deydi. Bizda Ash'ariy Maturidiylarda o'sha zavohir kalimasidan ma'no kelib chiqadi. Zavohir kalimasi birligi nima edi? Zohir. Birligi zohir. Zohir degani nima degani? To'g'ri, Qur'on va sunnatdagi oshkora matn degani. Bizda Qur'on va sunnatning oshkora matni ikkiga bo'linadi. Zohirga va nimaga? Yo'q, nasga bo'linadi. Nas. Nas boshqa ma'noni ehtimoli ko'tarmaydigan matnga nas deyiladi. Nasda mazhab yo'q. Nas hamma bil ittifoq ergashadigan narsa. Allohu la ilaha illahu. Bu nas bu. Allohdan o'ziga iloh yo'q. Bunda ixtilof bormi? Yo'q. Mazhab bormi? Yo'q. Bunda hamma bil ittifoq. Muhaddislar ham ittifoq, Ash'arilar ham ittifoq, Maturidiylar ham ittifoq. Nas tamom, qat'iy bo'ladi. Buning hukmi nima? Madluliga amal qilinadi. Bu dalolat qilgan matnga amal qilinadi. Bunga qachon amal qilinmaydi? Bitta vaziyatda amal qilinmaydi. Qachon? Nasx kelgan paytida, ha? Nasx. Nasx kelgan paytda bunga amal qilinmaydi. Bitta vaziyat xolos. Nasxni isbotlasa amal qilinmaydi. Ya'ni oyatlarda shunaqa oyatlar bor, bir-biriga zohiran mutaoriz kelib qoladi. Shunda nimaga amal qilinadi? Nasga amal qilinadi. Ehtimoli
ehtimoli zohir bo'lgan, zavohir bo'lgan, ya'ni ehtimoli 3-4 xil ma'noga ketishi mumkin bo'lgan matnga qat'iy bo'lgan dalilni tashlab yuborib amal qilinmaydi. O'sha gap bu tepadagi. Al-zawahirullati hiya urdatun litawila. Ta'vilning orizasi bo'lgan zohir matnlar qat'iy dalillarda dalil qilib keltirilmaydi. Qat'iy masalalarda. Ya'ni nasga qarshi dalil bo'la olmaydi u. Matn shu. Lekin Yusuf Davron nima deb tarjima qilyapti? Yusuf Davron aytayaptiki, mana ash'arilarning ahvoli. Imom Buxoriy asmoi sifat bobida Allohning osmonda ekanligi falon falon degan sifatlarni keltirib, mana oyatni amintum man fis samoni keltirdi. Kitobdan dalil keltirdimi? Ha, keltirdi. Ash'arilarning ahvolini qarang. Bizga kitobdan dalil qat'iy dalillar qat'iy masalalarda, aqida masalalarida joiz emas deyapti. Mana deyapti. Az-zavohirga kitob va sunnat deb tarjima qilyapti. Az-zavohir kitob va sunnat emas, domla, to'g'rimi? Az-zavohir mana. Nas ehtimoli bo'lmagan matn, bitta nasx bilangina amal qilinmaydi, zohir ehtimoli bo'lgan matn. Buning madluliga qanday amal qilinadi desa, loyiq ta'vil bilan amal qilinadi. Shuning uchun urdatun li ta'vilat deyapti. Ta'villarning orizasi bo'lgan, ta'vil qilish mumkin bo'lgan matn bu. Xiyonatmi? Xiyonatni danisqasi mana turkchasiga aytganda. Eng uchini zirvata salomini qilyapti. Zohirni tarjimasini kitob va sunnat deyapti. Atrofida o'tirgan odamning 99% 10dan 9% nima degan haqida gap ketmayapti. Bu ma'no aytyapti. Ma'no aytganda nima deyapti? Mana ash'arilar aqida matnlarida Qur'on va sunnat dalilga o'tmaydi deyapti. Xiyonatmi? Xiyonat. Bunga ishonib yurganlar bor hozir. Buni ko'tarib yurganlar bor. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda Maturidiy aqidasiga hujum qilayotgan o'sha jipriq kashandalar mana shulardan ta'sirlanib qilyapti. O'zida yo'q, kallada hech narsa yo'q. Gaplashib ko'rganman o'shalar bilan. Hech narsa yo'q kallada, dinni shariatni tushunmaydi. Islomda 5ta farz bor, birinchisi soqol deydi. Shunaqa saviyadagi odamlar boshqa narsani bilmaydi. Shuni ko'rishimiz kerak, ya'ni bu bilib turishimiz kerak. Aqida matnlarimizni muxoliflari chiqyapti. Muxoliflarga o'ziga qo'yib bersak, bizni aqidamizga tosh otishyapti. Indashmaganda nima edi biz? Indamagan edik. Va in uttum udna. Qaytsalar qaytamiz. Mana bu gap bor hozir. Demak, biz farqlashimiz kerak. Zohirda ta'villar bor. Buni ko'p misollari bor. Men ko'p bitta misolni keltirayapman, boshqa misol topsak ham bo'ladi. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Taloq qilingan ayollar o'zlarini 3 quru miqdorida nima qilishadi? Kuzatishadi. Ha? Thalathata quru. Quru kalimasi zohir yoki faqat poklikda bo'lmaydi, ikkalasi ham bor. Ta'vili ko'taryaptimi? Qat'iy hukm bo'lmaydi. Yana bitta oyat bor. Alloh taolo Moida surasida menimcha 'Bu oyat hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum oyatni oxirida kelgan, to'g'rimi? Va uhillalakum ma varoa zalikum degan. Bu oyat nasmi, zohirmi? Zohir. Chunki ayollarni 14tasidan keyin xohlaganingizcha sizlarga halol deyapti. Ha? Bu yerda sanoq yo'q. To'g'rimi? Sanoq yo'q. Nechta uylansak bo'ladi mana shu oyatga ko'ra? Xohlagancha uylansa bo'lib qoladi debdi. Ta'vil bor, tushunyapsizmi?
Bunda 5'te yem değişiz mümkün, 3'te yem, 10'te yem değişiz mümkün. Çünkü sanak yok. Açıkmaz ayet. Ayetinin sübutu kat'i, dalalatı zanni. Doğru mu? Bu ayetke göre nebire yok. Yukarıda 14'te ayağının içinde nebireki üylenişlik yok idi. Ve uhille lekum ma vera zalikum da nebireki üylense buladı mı? Bu miydi? Çünkü ayet zahir bu. Kat'i hüküm kılar mıyız bu bilen? Ya ki ammenin ciyeni bilen birge cemler bu miydi? Hadisteki gen bunu. Butta uyan ve uhille lekum ma vera zalikum diye yaptı Allah Teala. Bu zahir bu. Şimdi Nisa suresinde ne dedi Allah Teala? Fankihu men taba lekum minen nisa'i mesna ve sulafe ve ruba'. Ruba' kelimesi zahir mi nas mı? Nas. Nas. Çünkü 4'den başka 5 yok idi. Hiç kim iştahat hem kıla almaydı, onda fikreme ait almaydı. 4 dedi Allah Teala. O nas o. Şimdi karayın da. O şey وَالظَّوَاهِرُ الَّتِي مَنَا قَائِدَ وَالظَّوَاهِرُ الَّتِي هِيَ عُرْدَةٌ لِلْتَاوِيلَاتِ تَاوِيل قِلِشْ اِمْكَانِيَتِ بُلْ بُلْغَنْ بَرْ بُلْغَنْ مَنَا بُ مَتِن زَوَاهِرُ مَتِن Arba Ruba' kelimesi degi kat'i bulgen hükümge delil bol almaydı. Bunu delil kılıp 5'te üylenemen diye almaysız. Çünkü kat'i delil durdu. Mene kaide işle yaptı ki. Şunca gap var bunu tekide. Ular hıyanat kılı yaptı. Avvalda bittesi cevrapke mahsutarsa boladı. Dip ha cevrap mahsutarsa boladı. Doğru. Cevrap degeni Özbekçe de paypak degeni. Uşan için paypakka mahsutarsa boladı dip adamlığı gapırıp yürüdü. Doğru mu? Ben bunun raddesini verdim işitken bu işleri. Köpçülük bergenim. Hadraten bunun makalasını yazgendiler. Cevrapının lugavi manası paypak. İstilahi manası hadiste gelgen cevrap bu paypak mez. Mana bu joydayam matnni noto'g'ri tarjima qilib olib, odamlarni boshini aylantirish bor. Bu joydayam zavohirni mutlaqo Qur'on va sunnat deb tarjima qilib olib, bitta shuncha gapni hammasini yo'qqa chiqarib, Hanafi, Maturidi bilan Ash'arilarni Mu'tazilalarga tenglayapti. Jumlani oxirida mana shu suhbatni jumlasini oxirida aytganki, salaflarda xuddi shu gapni kimdir aytganmi deyapti. O'zi noto'g'ri tarjima qilib olgan. Tercümeni karayın. Tercüme şu. Kitap ve sünnet akide metilleri de alınmaydı. Delil kılınmaydı. Hoş. Bu yapını şu tercüme kıvaldı. Şimdi bundan hulasa çıkarı yaptı. Demek Maturidiler de akıl birinciyken, nakıl mesaken. Dev aldı. Karayın. Tergerliğini karayın. Hileni karayın. Buna ayeti bugünden keyin şimdi saval biri yaptı. Atraftakiler gel. Huddu şu yapını Maturidilerden aldın, salaf ümmetten kim gepirgen? Saval biri yaptı. Kim cevap ver alaydı ötü? Ben yokum ben akır, siz yoksuz akır. Ben bulsam ediyken, ben cevap vererdim. Tokta sen, aldın tercümeni başkattan kalaylık. Toktayım, ben onu o, ne dediysen onu derdim ben. Tercümeni doğru kıyandayken, saval öz özüden tügeydi, ilga buladı. Tercüme ne doğru, savallı toku alıp adamlar gayet yaptı ki, kan cevap verirler ki. Hiç kim indemeyi tırıptı. Gördüler mi? Yok salafta. İlla bitti adamda var. Kim? O Abdülcebber, Kazı Abdülcebber degen mutezili bugün. Onun metilleri, kitapları, muhallifatları var. Aynı. O aytken ki, akide metilleri de asas akıl degen. Birinci. Çünkü akılımız bu mese degen, umuyem gepi yaramasla yomun bugün de mutezililer. Bugünkü bu hızbiler peçke olan aldı de. Ular juda aql, juda ham anaqa bo'lgan. Ularning ro'barosida Maturidiylar bo'lmaganda edi, dunyo pachaq qilib tashardi ular. Davlat boshqargan ular. Ular aytadiki, aql birinchi deydi. Nimaga? Chunki aqlimiz bo'lmasa, Qur'onning haqligini biz qattan taniymiz deydi. Ha Qur'onni o'zidan desangiz aytadiki, bu ham juda nozik masalada, hali ular chiqqani yo'q, chiqsa gaplashamiz. Aytadiki, bir narsa o'zining haqligiga o'zi dalil bo'la olmaydi. Bizga tashqaridan xorijiy dalil keltirishing kerak dedi. Bu qoida bu, to'g'ri gap shu. Xorijiy dalil deydi, nima? Aql deydi. Bu umumiy ma'nodagi gaplari ularni. O'shani keltirib aytayaptiki, mana salafdan faqat mu'tazilalar aql matinga hujjat bo'ladi birinchi o'rinda deydi. Demak, mu'tazilalar
Maturidi bilan Ash'ariylar bilan bir xil ekan. Bitta qopga solamiz bularni deb ketyapti. Endi bu joyda nechta ishkol chiqdi? Birinchi, tarjimaga xiyonat. Ikkinchi, ta'assub. O'zining gapiga ta'assub. Uchinchi, ilmsizlik, jaholat. Bu yerdagi ma'nolarni mutlaqo qo'ymayapti. To'rtinchisi, tuhmat. Endi qarangda, Imom Maturidiy kim tarixda? Birinchi ko'zingizda oldiga keladigan narsa, hech narsa o'qimagan odam aytadiki, Imom Maturidiy Mu'tazilalar bilan bahs qilgan odam. O'zi Mu'tazili bo'lsa, buni gapi bo'yicha kim bilan bahs qilgan Maturidiy? O'zi bilan o'zi bahs qilganmi? O'zini yengib Maturidiy bo'lganmi? Mutlaqo noto'g'ri. Mantiqan to'g'ri kelmaydi, shariat hech narsa to'g'ri kelmaydi. Lekin atrofida o'sha bizni O'zbekistondagi ahli ilmlarimizga muxolif bo'lsa bo'ldi, shunga ergashaman degan jamoat bor. Maqsad shu, g'oya shu, o'sha orqali ularga ergashib yuribdi. Buni biz hozir yana ko'p takrorlayapmiz, lekin inshaalloh yetarli bo'ldi shekilli. Men kutyapman hozir. Bu bahsni menga tashlashtirsa, mana haqiqat, mana insof bilan eshiting. Mana qilib, chunki tashagan ko'rgan odamlarning bittasi shariatni matnini ajrata olmaydi. Men aytdim bir ikkitasiga. Men kimnidir ma'ruzasini eshitib, voy deb ergashib ketadigan odam emasman ben. Men kitobni o'qisam, ma'nosini tushuna olaman. 3-4 ta kitobni ahli ilmlar oldi tugatganman. Ba'zi matnlarni aqida bo'yicha yod bilaman, yoddan bilaman sen aytayotgan matnlarni. Hatto ba'zi sharhlarni o'zim qo'lda yozib chiqqanman. Ya'ni bu faxr ma'nosida emas, qarshingdagi odam kimligini bilsan. Sen o'sha Yusuf Davronga ayt, mana xiyonatlari. Chiqsin. Jonli efir qilaylik, bunga javob bersin. Ummatni aldab, boshini aylantirib, salafiylar bergan gaz bilan bu yoqdagi odamlarni boshini aylantirmasin. Kutyapman, hali javob yo'q. Menimcha javob bermasa kerak. Chunki bu qadar xiyonatiga qanday javob beradi? Alloh insof bersa, kechirim so'rasa, biz ham uzr so'rab qo'yamiz. Og'ir gaplarimiz. Bu paytda o'kitam degani chiqdi. Bor, hozir ham bor. Elchi nam Yusuf nazoratni ham. Qozog'istonda. Evvali Madinada nimasiga tashlagan o'sha dibar. Bular eshitib turib, bu fitna tarqatmalaring degan. Qozog'istonning ma'ruzanigachi namozga olib chiqibdi Qozog'iston. Uni men aniq bilmayman aqidalarini. Bilmayman odamni. Hali bir odam Facebook'da o'zini o'qigan bo'lsa, o'sha turizm orqali nimaga borgani. Yaxshi, endi o'zimda borgan ikkita o'g'lim Madinada o'qitmoqchi ekan. Endi o'qitmaslikka qaror qildim. Misrda o'qitaman. Sababi deydi. Hatto Madina universitetida o'qiyotgan bola olib yuribdi-da ular. Ellik boshlar. Qizlar namoz vaqti bo'lsa aytamizki, sizlarga Rasululloh namozidan o'qib beraymi yoki Abu Hanifani deymiz. Hayron bo'ladi-yu ba'zilar. Keyin birov masala so'rasa, Rasulullohning hadislaridan aytaymi yoki Abu Hanifani rayidan aytaymi? O'sha umra tugaguncha bir kampirga ham shunaqa deyishgan-ku. Fatvo so'raganda senga Molikning gapini aytaymi? Payg'ambar alayhisalom gapini aytaymi deganda, Molikning gapini aytaver, Molik sendan yaxshi biladi payg'ambar gapini degan. O'shani qisqa tushunamsanmi, masalan, mana hozir shu Yusuf Davronni boshqa o'kitamni shunaqada ko'payib ketdi. Shuyli kishilarga faqat bizdan aytayapmiz-da, kelib so'raydigan. Masalan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Qodir suruni qodir filmlarining ayrimlari, shu uchta zamonda eng yaxshi asr saodat deyildi. Asr saodatda yashagan shunga yaqin odamlarni gapini olaylikmi? Yo'q, u to'rasi ketib qoldimi? Yaxshi-da. Masalan, o'sha to'ppa to'g'ri. O'sha asr saodatga yaqin davrda yashagan shahidlar qolganini qanaqasiga bular to'g'ri qolishi mumkin? Yana bitta ajoyib gap bor ekan. O'sha kitob ko'rib, ulamolarning suhbatini eshitib borsa chiqadi bu ham. Bu Muhammad Avvoma hafizahulloh aytayapti, bu o'zi usulda bor o'zi asli qadimdan ulamolar buni tasdiqlashdi. Mazhab masalasidagi gapda bu. Payg'ambar alayhisalotu vasallamning fe'llari hujjat ekanligining birinchi asosi nima? Payg'ambar alayhisalomning ma'sum ekanlari.
ma'sum bo'lganlari uchun u kishiga biz hujjat o'laroq murojaat qilamiz. Har bir gaplari "Oma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Vahiy faqat dindan gapirsalar ma'sum. Alloh taolo kafolatam bergan. "Liyaghfira lakallohu ma taqaddama min dhanbika va ma ta'akhkhara" degan. O'sha yerdagi dhanb ismatdan kinoya o'zi. "Liyasimakallohu ma taqaddama min umrika va ma ta'akhkhara" degani shu. Sizni avvalgi umringizda ham gunohdan saqladik, keyin ham saqlaymiz degani. Qiyomatgacha Rasulullohning ismati to'g'risida ahli sunna ixtilof qilmaydi. Endi bu nas bilan dalil. Payg'ambar alayhisalomning ma'sum ekanliklari zohir bo'lishi mumkin, lekin dalil hujjat shu, ittifoq qilgan ulamolar, ijmo bor. Payg'ambar xato qilmaydi. Salafdan ba'zi gaplar bor, lekin e'tibor qozon topmagan. Endi mujtahidlik mazhabning ma'sumiyati ham bormi desa, bu zarurat yuzasidan bor ekan. Mazhabni ma'sumiyati, ya'ni mazhabdagi ijtihodlar bor-u, mazhabdagi ijtihodlar ming yillar davomida xalq tepasida tajriba qilinaverib, unga tanqid bo'lsa raddiya berilaverib maydonda turibdimi? Demak, bu ma'sumlik shu. Buni dalili qatta desa, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Alloh muhofaza deyapti o'shini. Din nima bilan keldi bizga? Shular bilan keldi-yu. Bugun chiqqan o'sha salafiylar odamlarga bitta namoz kitobini yozib bera olmaydi. Kayfiyatu solat lil Albani bor. Kayfiyatu solatni yozgan. O'sha kitob faqat ixtilofga sabab bo'ladi. Hech bitta odam bir zafar topmaydi kitobni o'qib. Lekin mazhab zafar topganda shu kungacha. Qancha tanqidlar, qancha hujumlar, qancha ta'nalar, hamma ta'nalar tarixda qolib ketgan, kelavergan mazhab. Bu o'sha ma'sumiyatligiga, dinni shular himoya qilib kelayotganligiga, shunga qo'shilgan davom etishligiga dalil ekan shu. Najosatda davr og'irroqmi yoki mani og'irroqmi deganda davr og'irroq deyilgan. Manida ixtilof bor. Ketmaydi bu so'rada yoki nimaga o'rgatmaysiz. Amaliyada sizga agar meni o'zimga yarashib berilsa, men husulga maniga husul qilishdi emas. Davrga husul qilishdi, ya'ni odam yozilgandan kishi davrga husul qilishdi, men buyurgan bo'lardim. Shunaqa. Ikkinchi javoblar o'sha hayz ko'rgan ayolga Ramazon ro'zasini tutishlik qazosini. Lekin namoz kechirilgan, lekin ibodat masalasida qaysi ulug'roqsa namoz ulug'roq. Agar o'ziga qo'yib bergan namoz qazosini o'qishib yurgan bo'lardi. Ray bilan bo'lsa shuna bo'lardi. 3-chi savoliga ismini topolmagan ekan. Ya, shunga o'xshagan u ham. Ya'ni bunga o'xshagan gap Avzoiy bilan bo'lgan. Avzoiy rahimahulloh bilan bo'lgan. Avzoiy rahimahulloh Himsda turganlarida Abdulloh ibn Muborak Imom Buxoriyning shayxlari borganlar u kishini ziyoratiga. Abdulloh ibn Muborak o'zlari pulni ham yaxshi topar ekanlar, ulamolarni ham yaxshi ziyorat qilar ekanlar, doim ko'nglar olar ekanlar-da. Shunda kirganlarida qayerdan kelyapsan? Shu Xuroson, Kufadan. Kufada bitta ahli bidat chiqibdimi deganda. Abu Hanifa degan. Desa indamadim deganda. Indamasdan ketib 3 kun yo'q bo'lib borib Abu Hanifa rahimahullohga tegishli masalalardan eng nodir, eng zo'rlardan 60 taga yaqinni yozib, kitob qilib, Numan bu haqda bunday dedi, Numan bu haqda bunday dedi deb Abu Hanifa demagan, ya'ni Numan deb nomlarni qolib kelgan. Kelsam deydi masjidda muazzin ekan o'zi deydi. Azonni aytganda meni qo'limda kitobni ko'rdi, olib azon aytgandan keyin ozgun turib qoldi deydi, kitob o'qib. Kim bu ajoyib kitob ekan-ku bu deb yengiga qo'yib o'tib namozni o'qib berdi. Namozni o'qigandan keyin yana kitobni olib o'qidi-da bu Numan kim dedi. Kufada ulug' shayxlardan bu desa juda ajoyib odam ekan, etagini mahkam tut dedi. Deganda Abdulloh ibn Muborak aytgan ekanlar keyin mana shu o'sha degan ekanlar. Siz kecha haqorat qilyotdingiz-ku bid'atchi degan Abu Hanifa, shu Abu Hanifa deganda bay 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 biz eshitib noto'g'ri hukm qilibmiz u. Degan. Rivoyat shu yerda tugaganu boshqa Xatib Bag'dodiy menimcha boshqa ta'liq keltirgan bunga. Ta'liqda keyin hajda ko'rdim deydi Abdulloh ibn Muborak.
Hajda Avzoiy bilan Abu Hanifani ko'rdim. O'sha paytda xuddi shu ko'rishgan. Siz aytgan 3 ta masalani shunda aytganlar. Siz fikringiz bilan fatvo chiqarasiz. Bu ham rivoyat bor, lekin Avzoiy haqlarida ham bor bu gap. Bu gaplarni gapirib isbotlanganligi bordi. Ya'ni ma'sumiyat inson ma'sum emas, xatodan xoli emas mujtahidlarning hammasi. Ularning ijtihodlari o'rtaga tashlangandan keyin maydonda turibdi-yu. Maydonda turgan ijtihod ma'sum o'zi. Chunki buni atrofida shunday bir madrasa, maktab ishladiki, bu maktab qarshi biz hech narsa tatbiq qila olmaymiz. Mana shu ma'sumiyatni ham odamlarga yo'yish kerak. Faqat ehtiyot bo'lish kerak, odamlar noto'g'ri tushunib qoladigan emas. Masalan, Imom Shofiyidan rivoyat bor. Aytadilarki, "Iza sahhal hadis fa huwa mazhabi" deydi kishi. Hadis sahih bo'lsa, o'sha meni mazhabim deydi. Buni ma'nosi nima? Qachon sahih bo'lsa, olib ketaveraman degani, mana bu matnga o'xshagan tor ma'no emas-da. Ya'ni buni matnga tarjima aytganing singari emas. Sahih rivoyatan bo'lsa bo'ldi degani emas. Imom Buxoriyda qaysi hadisni olsang, ol amal qil ket degani emas. Imom Muslimda qaysi hadis bo'lsa, ol bo'ldi shu amal degani emas. Imom Muslimda tuyaning go'shti tahorat yangiladi degan hadis bor. Imom Shofiyiy mazhabida tuya go'shti esa tahorat sinmaydi. Endi Imom Shofiyiy xato qildimi? Yo'q. U hadis bilardi Imom Shofiyiy. U qachon sahih hadis bo'lsa, qachon hadis sahih bo'lsa, mening mazhabim degani o'sha hadis amalga sahih bo'lsa. Amalga, chunki amalga sahih bo'lsa degan jumlaga sabablar bor, ta'villar bor, muvofaqatlar bor, tarjihlar bor, nasxlar bor. Bularni hammasini o'rganib chiqilmaguncha bir amalga hadis sahih deyish qiyin, mujtahidning ishi bu. Muhaddis rivoyatan muhaddis bo'ladi. Faqih dirayatan muhaddis bo'ladi. Hadisga amal qilsa bo'ladimi yo'qmi? Katta-katta muhaddislar aytardi, Imom Molik bo'lmaganda halok bo'lardim. Nimaga? Men hadis to'plab yuribman-ku, qaysinga amal qiladi, qilmaydi bilmasakanman degan. Imom Molikdan o'rgandim degan. Shu jihati bor. Yana nima? Savolimiz bor. Bismillah. Hali masala endi. Ya va ida asoba. Shunaqa. O'sha mujtahid bitta hadis bor. Imom Termiziyda hadis bor. Man qala fil Qur'an bighayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar. Imom Bayhaqiyda boshqa rivoyati bor. Bi ra'yihi fa ida asoba fa aqta degan. To'g'ri topsa ham xato qildi deyiladi. Qarangda bu yerdagi bitta hadisda mujtahid noto'g'ri topsa ham ajr oladi deyapti. Bu hadisda to'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi deyapti. Buni illati nima? Qanaqa qilib jamlaymiz desa, o'sha mujtahid bo'lish kerak. Mujtahid maqomi bo'lish kerak. Bu gapni gapirishlikka yaroqli odam bo'lish kerak. To'g'ri topsa ham gunohkor bo'ladi u. To'g'ri topsa ham, chunki Qur'on haqida gapiryapti. Ya'ni otarchini Qur'ondan gapirishga haqqi yo'q. Shuda domla to'g'risida ham. Men ko'p gapiraman shuni. Voy, Qur'on tarjima chiqib qolgan gap bo'lmaydi. Ha? O'qinglar, ma'lumot olinglar, lekin bu hadis bor. O'zaqda jo'natadilar. To'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi. Chunki buni to'g'ri jur'at qilayotgan yana kesib ketib qoladi. Ha, u dinda. Din. Undan bitta narsa natija paydo bo'ladi-ya. Natija paydo bo'ladi. O'ziga fatvo chiqarib olganlar keyin tarqalib yana o'zini boshlaydi turadi. U asosan dindan sap, ya'ni chetga chiqqanlarni, ya'ni dinni haqiqiy ma'nosidagi aqidasida bid'atga tushganlarning hammasi Qur'ondan dalil keltirgan. Bugun ham shuna qilishyapti. Faqtulul mushrikina haytu vajattumuhu. Mushrikni qayerda bo'lsa ko'rsang o'ldir deyapti. Oyatmi? Oyat. Oyat kim inkor qiladi? Hech kim. Nimaga bunga amal qilmayapsan? Qo'lingga qurol ol, mushriklarni o'ldiraylik deyapti. Sen kimsen? Kimsen sen? Hiç kimsen sen? Hiç kim? Din manasında, ümmet manasında hiç kimsen? Sen dinden yapırışke mutlaka hakkın yok. Abu Zalah buna bugün baksın da. Siz kitaptan yapıyor musunuz? Bu testten, kavazdan yapıyor musunuz? Abu Zalah'ın kim bu? Abu Zalah'ın.
Mahmud. Yo'q, Abdusaloh Ahmad. Siz gapirdingiz, bu orqasi taqsizda deb burada nima turibdi? Ha, jihodda turib gapiryapti. Bitta gap internetda qaytaryapti, lekin nima qarasam qo'lda nima turibdi? Kitob turib pastda. Lekin qo'li qo'q turibdi, tayyorlab berishgan qog'oz. Ana shuni gapiryapti. Bu o'sha jihod haqida, masalan, Darul Islom, Darul Kufr masalasi. Shu ko'tarilmagan masala edi-da, biz Mahmud bilan bo'lgan bahsimizda ular bu masalani xayolini bir uchiga ham kelmagan odamlar. O'sha joyda ko'tarilgani uchun dovdirib qoldi. Bu masala shar'iy nuqtai nazardan yechimi hech qanaqa, masalan, O'zbekistonda emas. Men Amerikada yashasam ham bu gapni gapiraverishim kerak. Chunki shariat bu. Qandaydir siyosiy gap emas bu. Islomning siyosiy gapi, lekin qandaydir siyosiy bosimdagi gap emas. Musulmonlarning yeri. Ulamolar bil ittifoq, bugungi kunda ulamolar bil ittifoq musulmonlar fath qilgan yer. Aholisining aksariyati musulmon holda, dinining aksar amallariga amal qilayotgan yurt musulmonlar yurti deyiladi. U joydan hijrat vojib bo'lmaydi. Masalan, safar hijrati, ilm talabi, rizq talabi, umra, haj bo'laveradi. Lekin payg'ambar alayhissalotu vasallam aytgan alam tan ardullohi vasi'atan fatuhajiru fiha oyatidagi hijrat qilmasa gunohkor bo'ladigan hijrat yo'q O'zbekistonda. Bunga hech kim haqqi yo'q, qanaqasiga kofir yurti deydi bo'ldi. Hukm demokratik-ku. Hukm demokratik bo'lishligi bizning qo'limizda emas. Shu joyda mana shu mashini ham ya'ni o'rtoqlashaylik, hammamizga kerak bo'ladi. Asosan Maida 4-oyatini misol qiladi. Shaytonir rojim, "Omal lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun." Bu oyatni bir qismi. Oyatni boshi nima? "Inna anzalna at-taurata fiha hudan va nur. Nahkumu biha an-nabiyina va ar-rabbayna." Shu keladi oyatni. Tavrot haqida kelib, oxirida Alloh taolo "Omal lam yahkum bima anzalalloh" hukm aytdi. To'ppa-to'g'ri uni "man nima, mo nima" ancha gap bor edi. Endi shu joyda hukm masalasiga kelsak. Hukm diyorning manoti hisoblanadi. To'ppa-to'g'ri. Bu gapga hech kim ya'ni ixtilof qilmaydi. Bir diyorga musulmon diyori deyishlik uchun o'sha diyordagi hukmga qaraladi. O'sha diyorda musulmonlar hukmi joriy bo'layotgan bo'lsa, musulmon yurti deyiladi. Musulmonlar hukmi joriy bo'lmayotgan bo'lsa, musulmon yurti emas deyiladi. Degan gap to'ppa-to'g'ri, lekin hukmga to'g'ri ma'no aytish kerak. Hukm qaysi hukm? Hukm ikki xil bo'ladi. Bittasi sultoniy hukm bor. U hadlarga tegishli. Hadlar, ta'zirlar, jazolar, qasoslar bularga tegishli. Sulton mahkama orqali, qozi orqali ijro qiladi. Buni hech kim o'zi qila olmaydi. Bu hukm. Ikkinchi hukm fardiy. Namoz o'qish, roza tutish, zakot berish, haj qilish, umra, azon aytish, janoza, nikoh, jamoat. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun iqtidordagi odamlarga tegishli. Siz bilan bizga tegishlisi nima? Qo'limizdagi ishga tegishli. Biz bunga javobgarmiz. Va bu bir yurtning musulmon yurti ekanligiga fardiy hukmlar e'tibor. Fardiy sultoniy hukmlar ham e'tibor, agar bo'lmasa fardiy hukmlarga qaraladi. Fardiy hukmlarda jamoat bo'lsa, u joy islom yurti deyiladi. Dalil bormi? Bor. Kimda bor? Barcha mujtahidlarda bor. Imom Dasuqiy, Xoshiyat ad-Dasuqiyda aytgan, Imom Romli o'zlarining kitoblarida Shofiylardan aytganlar. Arog'un degan joyda, Arog'un Andalusiyaning bir shahri. O'sha joyda nasroniylar musulmonlarni bosib oladi ustida. Shunda xalq Imom Romliyga chiqadi, fatvo so'rab, masala so'rab. Shu bizni boshqaruvimiz nasroniylar. Sistema, saltanatni nasroniy bosib oldi. Lekin namozimiz, niyozimiz, azonimiz, o'zimizni ibodatlarimiz, hamma narsamiz o'zimizda. Bu Darul Kufrmi, Darul Islommi, hijrat qilaylikmi yo qolaylikmi deganda, u Darul Islom hijrat qilgan gunohkor bo'ladi. Kofirlarga tashab ketasan yerni. Sen tur uşatta deyin. Ha, dalil bu, müştehitlerin dalili. Bugün şunu dalil kılardım. Bizde hadır İslam'a amel kılış, fardi meselelerde.
hammasi. Bormi? Bor-ku hammasi. Endi sultoniy hukmlarga biz mas'ulam, hozir mas'ul emasmiz, biz uni bizdan talab qilishlik xuddi shariatga amal qilmayapsan deyapti. O'rni qo'lni kesmaysan, zinokor toshburon qilmaysan. Mana shu masalalardan qo'rqmasligimiz kerak. Bersin savolini, javobini berishimiz kerak. Endi xuddi shu savolni sen nimaga o'g'lini qulni kesmayapsan desa sizga. Siz aytasizki, o'g'lim deysiz yoki do'stim, birodarim. Shariat la yukallifullohu nafsan illa usaha de. Masalan, men kambag'alman, kambag'alman. Sen menga kerak bo'lsang-ki, nimaga zakot bermayapsan deyapsan. Men aytayapman-ki, yo'q, men zakot bera olmayman, kambag'alman. Ana, zakotni inkor qilding, kofir bo'lding deyapsan. Unaqa emas. Men zakotga qodir odam emasmanmi? Men bermayman zakotni, menga majbur emas. Shunaqami? Shunaqa. Bunaqa bo'lgandan keyin e'tiqodimiz biz bilamizki, shariatning hukmidan boshqa hukm haq emas. Bu aniq bu. Biz musulmon o'laroq dunyoning qaysi burchagida nima bo'lsa ham shariatimiz nima deydi deymiz. Shariatimiz nima deydi deymiz. Demokratik tuzum, demokratik jamiyat bizga shariatimiz bo'yicha fardiy masalalarda amal qilib yashashligimizga bor. Hech qachon buni tashab Mahmud Abdulmo'minga o'xshab Ukrainaga borib olmaymiz. Ahmoq. Mahmudga ergashsangiz, Mahmud odamlarni chuqurga tashab yuboradi, yana odam chaqiraveradi. Bizni chuqur to'lmadi, halim tara'ta halmin mazid deydi u. O'shunaqa odamlar ular. Bizga mavjud, ya'ni imkoniyatimiz bor, vositamiz bor, dinimizga huquqlar berilyapti, davlat bilan musulmonlar o'rtasidagi aloqa mustahkamlanib boryapti, bu chiroyli vaziyatmi, diplomatik muomala ketyaptimi, nimaga buni o'rtasiga boshqa odam kirish kerak? Bunda siyosiy maqsad bor. Endi tushunarlimi? Siyosiy maqsad bor, davlat bilan xalqni o'rtasini ajratish uchun foydalanyapti bu gapda. Allohning hukmi bilan hukm qilmagan. Sen qatta o'tiribsan. Qamaganida bitta kofirni olib kelib advokat qilib saylab, orqasidan yugurib yurdi. Alexey deganini. Endi nima bo'ldi endi? Uni e'tiqodi bo'yicha joiz emas edi. Bizga joiz. Alexeyni olib kelib advokat qilib ishlasak, bizni aqidamizda joiz. U nima deyatdi? Va man lam yahkum bima anzalallohu deyu. Nima bo'ldi endi? O'ziga kerak bo'lganda Alexey ham bo'lavar ekan unga. Bizga bo'lganda shariatga amal qilib turibdi zahri. Dinga amal qilish, dinni ta'limotlari kamchiligimiz yo'q degan emas bu. Bor, kamchiligimiz bor. U bizniki kamchilik. Seniki emas, sen Ukrainada o'tirib olib seniki emas. Bizni kamchilik u. Uni muammosini o'zimiz hal qilamiz. Agar haqiqiy rijol bo'lsang, kel. Kel, vazifa bor, o'rgatamiz senga ham. Juda ko'p kamchiligimiz bor. Bitta masjidga o'shani muazzin qilib qo'ying, 3 kun yarardi. Yaramaydi. 3 kun bitta masjidga muazzinlikka yaramaydi shular. Yana osmondan keladi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shu. Qo'lchoq bo'yapti. Shunaqa. Alloh ajr bersin. Amin. Och chiqish bo'ldimi yo? O'tiribmizmi yo hali ham? 15 minut bo'ldimi? Yo, 15 minut bo'lmadi. Yana ozgina anekdota aytamiz shekilli. Eron bo'ldi. Ya bo'ldi, men sizlarni unaqa qilmaylik-ku. Eronda bo'layotgan ishlar haligi osh pishganda bittasi ketdi-da, Yusuf alayhissalomning qissasidan aytib bering desa, Yusuf yo'qolib topilgan oshdan oldigan ekan. Bu o'zingiz nima bo'ldi? Abu Muslim o'zi shunaqa o'zi aynigan-da o'zi. O'zi eski. Ha, o'zi eski degan. Hazratlarning uyganiga biz qilayotganlar-da. Hazratdan boshqa odam kuch yetmadi unga. Juda nima qilyapti-da. O'sha Mubashshir domlaga tasavvuf haqidagi gaplarga uni shunaqa odati bor. Men uni shunaqa kuzatib sezdim. O'zi hozir Islom onlayn qanaqadir YouTube boshqa narsa yurgizyapti-yu. Bu yurgizsa muxoliflari bor. Muslim uz bor, azon uz bor. O'shalar rivojlanib ketgan-ku endi. O'zinikini yurgizish uchun bularni tanqid qilsam yuradi deb o'ylaydi shekilli. Meni tushunjam endi. O'shanga tanqid qiladi. Ilmiy bir fundamenti yo'q orqasida. Bittasi zo'r yozdi-ku, siz dedi, kafir ularga o'tirmasdan 5 barmoqingiz zo'r pishirdi. Chunki bizga ko'p ketish kerak edi-da. O'zi 5 barmoqni yaxshi pishirmas ekan, 5 barmoq oshmas ekan.
siz olimmisiz, kitob bergan hunaringiz bo'ldi, tabiiy, menga o'xshaydi. Yo shunaqa, u kitob, agar men aytdim mana, aqida tahoviyni yo'q, xil akbari oboraman. Bir bet shunda o'qib, shunda tarjima qilib bersa, Mubashshir domlani oborib, uzr, biz hamma narsani yig'ishtirdik, siz dindan gapiring deydi. Jonli ifr qildim shunda deb. Mana ketdi dedi. Jig'il anaqani yoqib qo'ydik jing'iroqni. Kutdi, keyin telefon qildi menga. Mubashshir aka bilan bordik. Gaplashdik, 2 soat gaplashdik. 2 soat uzr-mazur so'radi. Mubashshir aka qo'lini ushlab olib, uzr bo'ldi, men shunda undan dedi. Chiqib ayting siz dindan gapirmang dedi. Men oldiga qo'ydim fiqh akbar, mana o'qing dedim. Jaloliddin Rumiyni adashgan deyapti-ku. Adashgan dedi. Alil Qorin tan olasizmi dedim. Ha tan olaman, menga dedi kumir dedi. Alil Qorin Rumiy rahimahulloh degan sharhida. O'sha joyi ochdim, men o'qinchi mana desa, "Yo, o'qimayman" dedi. "Ha, o'qiy olmasligingizni bilaman" dedim. "Mana qarang" dedim. Alil Qori Rumiy haqlarida o'sha haligi har bir millatda tanosuh bor degan gapni Rumiydan keltirgan u kishi. Masalan, ruhni ko'chishligi. Bizdan musulmonlarda ham bor tanosuh, boshqa ko'rinishi, lug'at ma'nosi degan. Qanaqa desa, biz o'lgandan keyin qiyomatda katta jasad bo'ladi-yu, jannatda ham juda katta, jahannamda ham u juda katta jasad, u boshqa jasad degan ma'no. Deganda Alil Qori tanqid qilganda, Rumiy rahimahulloh shunaqa degan tanosuh haqida, lekin bu kishining gapi lug'aviy ma'noda, aqidada unaqa emas. Shu jasad o'sha jasad bo'ladi. Alloh taolo shu jasadni katta qiladi, katta gap endi. O'qiy olgani yo'q. Mana lekin sen Rumiyni qoralayapsan, Alil Qori rahimahulloh deyaptilar. Bo'ldi, mana shunaqa dalil bo'lsa qabul qilaman dedi. Qabul qilmasan dedim, sen dinga aralashma. Lekin o'sha yerdan chiqqan zot yana boshladi. Yana boshladi. Endi bilish uchun arab tilini bilish shart emas, unaqa, unaqa. Uzun bilmasin, men aytdim. Arab tilini bilmasak ham dindan gapiramiz deyish. Men ko'r bo'lsam ham karvon yo'l ko'rsataman deyishdi. Ko'r karvon yo'l ko'rsatmaydi. Arab tilini Ibn Taymiya vojib farz degan. Ibn Taymiya arab tili farz degan. Hatto shuni bor, buni boshqa ulamolar ham Ibn Taymiya biroz zohir gapni gapirganlar, lekin boshqa ulamolar aytadiki, musulmon odam boshqa tilni o'rganmoqchi bo'lsa, arab tili muqaddam degan. Chunki biz dinimizning tili bu. Dinimizning tilini bilmasdan turib, endi dindan gapirayotganiga hayronman-da bular. Osha sunnat inkorchilari hammasi shu ma'nodan kelib chiqqan. Qur'onning ma'nosini o'qib olib bilmaydi. Zavohirga kitob sunnatni tarjima qilib, ahvolni ko'ryapsiz. Hammasida shunaqa saviyada ahvol shu. Domla endi bir haqqimizga duo qilasiz. Alhamdulillah, sallallohu alayhi va rasulillah sallallohu alayhi va sallam. Bugungi kunda yurtimizga zafar berdi, ko'p omad berdi. Hammamizga barvol yo'l. Mana shu yerlarda xormay, ta'zim qilmasdan xizmat qilishga tavfiq ato qilgan. Bugungi kunda rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadislarini maqomlarini, makonlarini parvargoh bizlarga nasib etib, shu merosxonlar xatoga qo'ying, parvargoh haqiqiy merosxonlardan bo'lishga hammamizni muyassar qiling. Parvargoh xato kamchiliklarimizni bizning parvargoh afu mag'firat qiling. O'zing rozi bo'ladigan yo'llarga yo'llarda yurib ibodat qilib, odamlarga ehtiyoj yo'lini ko'rsatish hammamizga o'zing oson qilgin, muyassar qilgin. Mana bu ishlarda o'zingizni sof tavfiq ato qilgin. Parvargoh pok dinni bilmasdan turib adashib odamlarga bilg'uvchilik qilayotganlarga musibatlarni o'zi qo'yib o'zingiz islohi ularga kifoya qilgin hasbunalloh. وانتشت روحي